Boshi bos, bos, bos. Boshi bos, bosing boshi. Davai, ishlang, ishlang. Boshi bos, bosing, ishlang, bosing. Boshi, boshi bos. Endi. Bos, bos. Endi malandis, yana. Yana, davai. Tor, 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 tor. Tor, tor, shu joyda tor. Tor. Tor, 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 ketdi. Tor, ketdi, ketdi. Tor, oxirgacha. Oxirgacha tor. Oxirgacha. Ketdi, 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 oxirgacha tor. Aynan. Davai, tor. Dur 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 dur. Kolunu verme. Судья порочек. Все, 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 все! Стоп, время!
Tabriklėjimės, tabriklėjimės. Boss!
Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Bo'yin, bo'yin katta, bo'yin. Oxirgacha. Oxirgacha charchagan. Charchab qopdi, oxirgacha boring. Oxirgacha. Chiqaringlar qani qani. Tabriklaymiz, tabriklaymiz.